Фарзандыгызны Россия Федерациясының нуфузлы университетлерде Өзбекстан худудудан чыгармастан таалим алышына хохлайсызмы? Унда Росконсалт компаниясы сизге сиз хохлаган 100ге якын юнәлишләрдә окушны тәклиф кылады. Таалим тилене өзбек тилдә кыйналмастан окуш имкониеты бар. 1 ва 2-нче курстан кейин окушны Өзбекстанның олий гохларгә көчерүш мөмкин. Диплом Өзбекстанда тан алынады ва эшләш хукугыны береде. Шу белән бергәлектә Росконсалт компаниясының филиалы Урган шәһәр Самарканд көчәсе, Адлия башкармасы сабык биносы ва Гурлян филиалы Гурлян туманы кеңгәш Уя 2-нче кабатта хам бар. Манзель Урган шәһәр Яшлек көчәсе 21/4-нче уй. Телефоннар 97 код белән 603 53 33 93 код белән 751 21 65. Urganch davlat universiteti huzuridagi Xiva xizmat ko'rsatish va servis texnikumiga o'qishga marhamat. Xiva xizmat ko'rsatish va servis texnikumi 2022-2023 o'quv yili uchun quyidagi yo'nalishlarga o'quvchilar qabulini e'lon qiladi. Kunduzgi va sirtqi ta'limga buxgalteriya hisobi va audit, avtomobil transportiga texnik xizmat ko'rsatish va ta'mirlash, oziq-ovqat mahsulotlari texnologiyasi, menejment, kompyuter injiniering, yengil sanoat buyumlar konstruksiyasi va texnologiyasi, turizm, mehmonxona xo'jaligini tashkil qilish va boshqarish, qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash va servis texnik texnologi, elektr va elektromexanik uskunalarni texnik eksploatatsiya qilish va xizmat ko'rsatish, moliya yo'nalishlarga o'quvchilarni qabul qiladi. Texnikumda o'qitish davlat granti va to'lov kontrakt asosida amalga oshiriladi. 11 sinfni tugatib, birinchi kasb yoki mutaxassislik olayotganlar davlat granti asosida o'qitiladi. Texnikumni bitkazganlarga egallagan mutaxassisligi bo'yicha ishlash huquqini beradigan davlat namunasidagi diplom beriladi. Uzoqdan kelgan talabalar yotoqxona bilan ta'minlanadi. Texnikumda o'qish istagida bo'lgan abituriyentlar 10 avgustdan 10 sentyabrgacha Davlat test markazining may.dtm.uz saytida professional ta'lim muassasalariga qabul bo'limi orqali onlayn ro'yxatdan o'tadilar. Telefonlar 91 kod bilan 435 27 85, 90 kod bilan 579, 93 82, 91 kod bilan 572 67 88. Diqqat-diqqat, hurmatli ota-ona. Zaif ishlatuvchi farzandingizni yangi tashkil etilgan maktab-internatda o'qitishni xohlaysizmi? Unda farzandingizni Urgan shahrida joylashgan zaif ishlatuvchi bolalar uchun ixtisoslashtirilgan davlat maktab-internatida o'qitishni taklif qilamiz. Sizning farzandingiz 100% bepul davlat ta'minoti asosida tarbiyalanish. 1 sinfdan 11 sinfgacha, dushanbadan shanbagacha o'qish. Surdolog, logoped va defektologlardan iborat tajribali pedagoglar jamoasidan ta'lim olish. Mazmunli xordiq uchun yaratilgan sharoitlardan foydalanish. Kasb-hunarga yo'naltirish bo'yicha kerakliklarda o'qib o'rganish, sport zal va bolalar maydonchasida shug'ullanish, 5 mahal issiq ovqat va barcha sharoitlar bilan mavjud yotoqxonadan foydalanish imkoniyatiga ega bo'ladi. Manzil Urgan shahar, Mustaqillik ko'cha 31-chi uy, Mo'ljal cho'lish yo'lidagi bowling sport majmuasi. Telefonlar 62 kod bilan 228 25 24 97 kod bilan 514 36 30 99 kod bilan 969 47 32 99 kod bilan 504 85 32. Xorazm viloyati Xiva shahri Boston mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan qurilish tugallanmagan 1200 kvadrat metr joy o'rni sotiladi. Manzil eski firma. Telefon 97 kod bilan 603 80 30. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida joylashgan non va non mahsulotlarini ishlab chiqarish sexiga ish stajiga ega bo'lgan malakali yigit-qizlar ishga taklif qilinadi. Telefon 93 kod bilan 203 00 33. Urganch avtomobil va yo'llar texnikumi 2022-2023 o'quv yili uchun qabul e'lon qiladi. O'qish muddati 2 yil, ta'lim shakli kunduzgi va sirtqi bo'lib hujjatlarni qabul qilish joriy yilning 10 avgustidan 10 sentyabrgacha davom etadi. Texnikumga hujjat topshirish quyidagi may.dtm.uz sayti orqali amalga oshiriladi. Manzil Urgan shahri, Gurlan ko'chasi, 2-chi uy. Telefonlar 94 kodi bilan 230 87 00 93 kodi bilan 921 56 26 94 kodi bilan 11 18 88 99 kod bilan 541 10 19. Dunyoning top 500 talgiga kirgan universitet talabasi bo'lib, bir vaqtning o'zida ikkita diplom egasi bo'lishni xohlaysizmi? Unda sizni Toshkent tibbiyot akademiyasi Urganch filiali 2022-2023 o'quv yili uchun qo'shma ta'lim dasturlari asosida tashkil etilgan Rossiya Federatsiyasining Qozon Federal universiteti hamda Privolsk tadqiqot tibbiyot universitetiga o'qishga taklif etadi. Ushbu dasturlarda Qozon Federal universitetining tibbiy biologiya 3+3 va Privolsk tadqiqot tibbiyot universitetining davolash ishi 4+2 farmatsiya turlari bo'yicha 3
3+2 талим юнальшлери мавжуд. Худжат қабули жори 2022-йил 26-август кунидан 2022-йил 10-сентябргача давом этади. Қўшма талим дастурида ўқишни истаган абитуриентлардан рус тилини мукаммал билиш талаб этилади. Зарур ҳужжатлар: паспорт нусхаси рус тилига таржимаси, нотариусдан тасдиқланган ҳолда, ройхатга олинган жой нусхаси билан PDF шаклда. Абитуриентларнинг 3.5 ҳаҷмдаги 6 дона расми PDF шаклда. Умумий ўрта ёки ўрта махсус маълумот бўйича ҳужжатнинг рус тилига таржимаси, нотариусдан тасдиқланган ҳолда иловаси билан PDF шаклда. Мазкур таълим шакллариге ҳужжат топширган абитуриентлар филиал биносида онлайн тест шаклда химиё ва биология фанлардан, рус тили фанидан ДТМ томонидан имтиҳон олинади. Телефонлар 62 код билан 226-02-14, 62 код билан 226-02-15, 62 код билан 226-02-17, 62 код билан 226-02-18. Хорозм влояти Ургенш тумани Чоткопир қишлоғида жойлашган барча қулайликларга ега 800 квадрат метр ҳовли жой зудлик билан келишилган нархда сотилади. Телефон 88 код билан 513 76 77.